Salom bolajonlar. Kuningiz maroqli o'tyaptimi? Uddaburonlarimiz nimalar bilan band ekan? Qani ko'raylik-chi. Alo, Nina eshitadi. Tushunarli. 5 daqiqada yetib boraman. Bolalar, menga chaqiruv kelib tushdi. Zudlik bilan yetib borishim kerak. Mayli, Nina, yaxshi borib kel. Bu nimasi? Shinam yorilib ketdi-ku. Endi qanday qilib yetib boraman? Nina! Nima bo'ldi, Nina? Nega shinang yorilib ketdi? Shoshganimdan oyog'imning ostiga qaramabman. O'tkir narsa kirib, shinamni yorib yubordi. Endi nima qildim? Endi aniq kechga qoladigan bo'ldim. Xavotirlanma, Nina. Biz senga yordam beramiz. Mimo, sen tezlik bilan shina olib kelib ber. Men esa eski shinani yechib, yangisiga almashtirib beraman. Tezlikni oshiraman. Odamlar bo'ling sergak. Shinaga shoshilaman. Do'stimga yordam kerak. Baloni yorilibdi. Do'stim xafa bo'libdi. Muammoni hal etamiz. Uni xursand qilamiz. Mimo, ayni vaqtida kelding. Ana tayyor. Nina, endi ketaversang bo'ladi. Qani olg'a. Rahmat sizga do'stlarim. Tezroq bora qol. Tezlikni oshir